Assalomu alaykum, qadrdonlar, tinchmisizlar? Charchamasdan dam olib turibsizlarmi? Akalar, ukalar, xabaringlar bor, bizni katta kanalimiz, Million Show kanalimiz blokka tushib qoldi. Endi 90 kunda ochiladi deyapti, endi bir hozir bir oydan o'tdi. Shuni endi 90 kunni kutmasdan biz hozir yana bitta yangi kanal ochdik, akalar. O'sha kanal ссылка sini ham qo'yib qo'yaman, Telegramga ham, Instagramga ham. Bitta obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar. Ana shu Million Show kanalida 48 ming obunachi bo'lsa, ana shu 48 ming obunachi agar ko'rib turgan bo'lsa, endi ko'rib turgan bo'lsa, Rahim berdi deb chiqadi. Hozircha nomiga tekkanim yo'q, chunki endi kecha ochdim buni. Chunki shu kanalga o'tib, obuna bo'lib, bittadan layk bosib qo'yasizlar, akalar. Bu yangi kanalimiz. Katta kanalimiz ishga tushib qolsa, u ham bo'laveradi. Bu запас turaveradi bizda. Hammanglarga omad, akalar, joningiz sog' bo'lsin. Поддержка qilishni davom ettiramiz. Gazni bosdik.